kuniga nechta sotasiz mana narsadan? Maşallah. Har bittasidan necha pul qoladi? Bitta yaxshi yemiz, masalan 6 kilo bo'lsa, Ha. 100 mingdan beramiz. 100 mingdan. Noinsof odamlar o'zlaricha Anjan Marujnaga boykot e'lon qilinganda, nima deb o'ylaysiz? Ularga nima deb fikringizni bildirasiz, opa? Yo'q, hech qanaqasiga emas, o'zimiz bolalarimiz yesa, o'zimiz olib ketib yesak, hech qanaqa usulab turibdi bu maroj. U opa boykot e'lon qilgan odamlarga insof bersin, lekin Anjan Marujnaga yetadigan marujna yo'q. Germaniyadan kelgan odam o'zi rasmga olib, buni manovi shokoladli joyi deydi, nimasi deyapti. Maşallah. Yo'q, yo'q, shokoladli joyi dedi. Desam, menga 10 ming so'm hisob ber dedi. Anjan Marujnani-chi sindirish bandasi emas edi, bilasizmi? Lekin buni-chi ancha-muncha marujnalarning ichida mazasi bo'lay bu narsani. Mazasi zo'r. Mazasi zo'rda. Zo'r mazasi. Do'stlar, yoshligimizdan beri marujna yeb katta bo'lamiz, lekin Anjan marujnaga yetadigani yo'q. Onamiz tengi onalarimiz Krishin deb chiqyapti. Kelinglar mana marujna yeymiz. Opa, bozoringiz bersin.